Da blockchain desentralizatsiya bo'lishi kerak, anonimность bo'lishi kerak, ha, security, ya'ni xavfsiz bo'lishi kerak, lekin aslida bunaqa emas. To есть hamma narsa white paperga yozilgan yoki biza bilganda emas. Biza biladigan eng ko'p ishlatadigan Tron. O'sha ham частичный desentralizatsiya, ya'ni markazlashmagan qisman, chunki uni egasi bor. Sizni u istasa o'sha tranzaksiyangizni blok qilib qo'yish mumkin. Kimligingizni biladi. Bunga eng katta sabab aslida sekslar, ya'ni sentralizovanный birjalar. Bular orqali sizni shaxsingiz, ya'ni KYC orqali o'tasiz-ku, o'sha orqali sizni qaysi adresdaligingiz qaysi shaxsga tegishli ekanligi bilinadi. To есть siz maxfiy yurgan bo'lsangiz ham qaysidir sentralizovanный birjaga ulansangiz yoki o'sha adreslarga ulansangiz, shaxsingiz oshkor bo'lib qoladi. Sentralizovanный birjada oson qildi pul chiqarish kiritishni uchun, lekin aslida bu o'ylaymanki yaqin 20-30 yil ichida odamlar tushunib yetadi, shu desentralizatsiya, ya'ni asli kriptovalyutani kerakli bo'lgan narsa anonim desentralizatsiya bu DEXga xos. DEXga kirish kerak odam. Bir narsani tushunish kerak. Xavfsizlik sodda bo'lmaydi. Blockchain xavfsiz bo'lishi mumkin, lekin sizni o'zingizning xatti-harakatlaringiz xavfsiz bo'lmasligi mumkin. Kompyuteringiz xavfsiz bo'lmasligi mumkin. Siz har qaysi silkaga kirib ketishingiz mumkin. Buni ortidan siz o'zingizning aktivlaringizni pod ugroza qo'yasiz. O'sha uchun birinchi o'rinda bezopasnost o'rganish muhim. Va bu uchun biz, ya'ni darsda ishlab chiqamiz, o'sha narsani taqdim qilamiz.